Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun men sizlarga ishga aloqador turizm, ya'ni xalqaro turizm fanidan mana shu mavzuni tushuntirib o'tmoqchiman. Bugungi mavzuimiz 4 reja asosida olib boriladi. Ular ekranda ko'rsatilgan, ya'ni ishga aloqador turizm geografiyasi, biznes safar geografiyasi, kongress ko'rgazma geografiyasi va intensiv turizm geografiyasi. Ya'ni bu deganiki, ishga aloqador bo'lgan turizmning maxsus turlari aynan shular hisoblanadi. Bilamizki, O'zbekistonimizda, o'zimizning yurtimizda ishga aloqador turizmning kongress, ko'rgazma, biznes safar kabi turlari juda ham mashhur bo'lib kelmoqda. Turizmning bu turi har xil kengashlar, kongresslar, simpozyumlarda ishtirok etish maqsadida safarlarni o'z ichiga oladi. Bunday har bir xalqaro uchrashuvlarda odatda 200 ta 1000 nafargacha kishilar ishtirok etadi. Ko'p hollarda ilmiy tadbirlar ishtirokchilarini ularning oila a'zolari ham kuzatib boradi. Forum tashkilotchilari tur firma bilan birgalikda ularga to'liq turistik dastur taklif qilishadi. Ko'pincha ishtirokchilarning o'zlari mazkur shaharlarning sazovor joylari bilan tanishadi. Ilmiy tadbirlarning tugaganidan keyingina esa mamlakat bo'ylab turistik safarlarni amalga oshirishadi. Bir qator turistik firmalar yangi bozorlarni o'rganish, savdo shartnomalarini tuzish maqsadida biznesmenlarni, ya'ni savdogarlarni guruh safarlarini tashkil etishda ixtisoslashganlar. Bunda turistik firma ko'pincha biznesmenlarga faol yordam beradi. U yoki bu bozordagi ahvolni o'rganadi. Ehtimol tutilgan savdo sheriklari to'g'risida ma'lumotlarni to'playdi. Ana endi ishga aloqador turizm shakllaridan biri bu xalqaro ko'rgazmalar va yarmarkalarga tashrif buyurish yoki ishtirok etish maqsadida safarlar uyushtirish nazarda tutiladi. Odatda bunday tadbirlar ishtirokchilari uzoq muddatga jo'nab ketadilar, chunki bu faqat ko'rgazma yoki yarmarka o'tkazish bilan bog'liq bo'lmasdan, ko'rgazma standlarini boshqa ustidan ham jihozlarni yig'ish, tuzish, tayyorlash ishlari ham bog'liq bo'ladi. Bilamizki, dunyo bo'yicha eng katta tarqalgan turizm sohasiga mo'ljallashtirilgan Fitur ko'rgazmasi juda ham mashhur hisoblanadi. Mana shu ko'rgazmaga asosan dunyoning barcha turistik firmalari va savdo-sanoatga xos bo'lgan barcha korxonalar jalb etiladi. Ishga aloqador turizmning tarkibiy qismi bir xil kasbdagi ixtisoslashtirilgan guruhlar bilan safar uyushtirishdir. Bu eng yaxshi xodimlarni rag'batlantirish sifatida ish beruvchi korxona hisobidan o'tkaziladi. Ya'ni buni stajirovka deb ham yuritishimiz mumkin. Bunday sayohatlar dasturiga ilmiy markazlarda bo'lish va sanoat korxonalaridan tanishish, ilmiy texnika sohasida mazkur mamlakatga erishilgan yutuqlardan xabardor bo'lish, yangi texnologiyalar, tajribalarni o'rganish, ishtirokchilar kasb malakasini oshirishga kiritilgan hisoblanadi. Har yili dunyoda 100 milliondan ziyod biznes safarlar amalga oshiriladi. Ularning hududiy taqsimlanishi juda ham notekis bilan xarakterlanadi, ya'ni Yevropa yoki Osiyo mintaqasiga yoki Amerika mintaqalariga qaraganda ularning disbalansda ekanligini bir nechta statistik ma'lumotlarda ko'rib o'tishimiz mumkin hisoblanadi. Turistik oqimlarning katta qismi xizmat maqsadlarida Yevropaga yo'naladi. Ya'ni bu degani ko'p yarmarka yoki turistik yoki xizmat safarlari, biznes xizmat safarlari aynan Yevropaga qaratilgan hisoblanadi. Yevropa qit'asida ishga aloqador safarlarda biznesmenlar xizmat safari, kongresslar, ko'rgazma, yarmarkaga borish firma xodimlari uchun intensiv turlarni ham ustun turadi.
Ishga aloqador turizmda xarajatlar va kelishlar soni bo'yicha dunyoda birinchi o'rinni egallagan holda Yevropa asta-sekinlik turistik bozorning yetakchilik mavqeini yo'qotmoqda. Ishga aloqador turizm o'sish sur'atlari bo'yicha u dunyoning boshqa hududlariga orqada qolmoqda. Qolganda ham ular o'rtasida oraliq kamayib boryapti. İş yüzünden seyahatler bozora dinamik segmentiga kongres korkasına turizmi köproqdir. Dünyada simpozyumlar, konferensiyalar, kengashlar, seminarlar sonuna oshib bormoqda va shuningdek hamma soha va joylarda ko'rgazma va yarmarkalarga qiziqish ortib bormoqda. Biznesmenlar va olimlar eng yangi axborotlarni olish, hamkasblar bilan uchrashish, fikr almashish, muzokaralar olib borish, odatiy vaziyatdan biroz bo'lsa-da dam olish va taklif qilinadigan madaniy dasturlar bilan tanishish uchun forumda ishtirok etadilar. Endi kongresslar haqida gapiradigan bo'lsak, kongresslar yarmarkalar faoliyatida yirik markaz bo'lgan Yevropa, Amerikada Amsterdam, Barcelona, Brüssel, Washington, Viyana, Jeneva, Kopengagen, London, Madrid va shuningdek Parij va Strasburgda markazlari hisoblanadi. Mazkur shaharlarda xorijiy mehmonxonalarning vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun yetarli moddiy texnika bazaga katta imkoniyatga ega hisoblanadi. Har yili davlatlar boshliqlari va ishbilarmonlar doiralari vakillari Davos, ya'ni Shvetsiyaga tashrif buyuradilar. Bu yerda jahon xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha muhim masalalar muhokama qilinadi va forumlar o'tkaziladi. Konferensiyalar kongress markazlarida, mehmonxonalar, teatr, konsert zallarida, universitetlarda va boshqa o'quv muassasalarida o'tiladi. Keyingi yillarda esa xalqaro tadbirlarni tez-tez tarixiy ahamiyatga molik binolarda va noan'anaviy inshootlarda o'tkazish urfga aylanib boryapti. Kongresslarni kemalarga o'tkazish ham mashhur bo'lib bormoqda. Ya'ni bu yaxtalarda o'tkazilishi nazarda tutilyapti bu yerda. Ana endi eng katta dunyodagi bir qancha yarmarkalar kongresslarni qaytib o'tmoqchiman. Ulardan biri har yili noyabr o'rtalarida butun dunyo jamoatchilik va turistik industriya diqqatiga qaratilgan Londonga qaratiladi. Bu yerda butun jahon turistik ko'rgazmasi World Travel Market o'tkaziladi. Bu nufuzli haqiqiy professional ko'rgazma turli mamlakatlar mutaxassislari o'rtasida to'g'ridan to'g'ri aloqalarni yo'lga qo'yish uchun rejalashtirilgan. Uning ishdagi ishidagi dunyodagi eng yirik professional turistik klub Meridian a'zolari ishtirok etadilar. Oxirgi London ko'rgazma yarmarkasi juda omadli kechdi. Tuzilgan bitim va shartnomalar asosida barcha rekordlarni ortga qoldirdi. Yarmarka ish kunlarida uning tashkilotchilari tomonidan ko'plab xayriya tadbirlarini uyushtiradilar. Ulardan biri ichimlik suv resurslarini muhofaza qilishga qaratilgan. Britaniyada Qizil Xoch fondiga aksiya doirasida yig'ilgan xayriya badallari summasi 4000 funt sterlingga yaqin tashkil funtga yaqinlashganini aytib o'tishadi. Eng turistik, yirik turistik yarmarkalardan beshlikka Moskva xalqaro ko'rgazmasi, turizm va sayohat MIWT ham kiradi. 2000-yilda u 7-chi marta o'tkazildi. Ko'rgazma harakati butun dunyoga kuchayib bordi. Ko'rgazma va yarmarkalar soni ko'paymoqda, ularning ishtirokchilari va doirasi kengayapti. Tobora ko'proq xilma-xil yo'nalishlar paydo bo'lyapti. Hozirgi vaqtga restoran xo'jaligi va mehmonxona xo'jaligi ixtisoslashtirilgan ko'rgazmalar o'tkazilmoqda. Kongress turizmi, bilish, ekologiya, sport, turistik yarmarkalar, sport jihozlari namoyish qilinyapti. Qisqa muddatda bu turistik bozor segmenti eng yirik va barqaror vositaga aylanib boradi deb olimlarimiz tomonidan ta'kidlanmoqda. Ana endi shu o'rinda intensiv turizm haqida ham ma'lumot bermoqchi edim. Intensiv turizm bozorida ularning ulushini kamayishiga qarab guruh bo'lib safarga qilish mustahkamlovchi segment bo'lib qolyapti. Ya'ni
Faqat yana kam son guruh soniga qaratilgan biznes yana ishga aloqador turizm hisoblanadi. Intensiv guruhlarda turistlar soni bir necha kishidan 100 va undan ortiq kishiga o'zgarib turadi. Guruhlarning yarmi soni tarkibi 10 kishidan oshmaydi. Intensiv guruhlar kompaniyaning ijrochi xodimlaridan to'ldiriladi. Ular yuqori o'rta rahbarlik darajasidagi xodimlar, shuningdek, iste'molchilar orasida masalan doimiy xaridor bo'lishi mumkin hisoblanadi. Mana bu chizmada turizm tarkibini ko'rmoqchisizlar. Bu yerda asosan sotish manzillari 29%, rahbar xodimlar 31%, agentlar va distributorlar 14% va iste'molchilar 26% tashkil etishini Aleksandrov tomonidan qayd etib o'tilgan. Intensiv turizm bozor kengayishi bilan rag'batlantiruvchi safarlarni uyushtiruvchi ixtisoslashgan firmalar paydo bo'ldi. Ular mehnat jamoalarini rag'batlantiruvchi maxsus dasturlar ishlab chiqish, ular amalga oshirishda malakali yordam ko'rsatmoqdalar. Turistik firma va korxona ma'muriyati bilan shartnoma bo'yicha intensiv turlarni rejalashtirishmoqda va uyushtirishyapti hozirgi kunga qadar. Rag'batlantirishning bu tizimi muvaffaqiyatli firmaning sayohat yo'nalishiga nechog'lik to'g'ri tanlashi bilan bog'liq hisoblanadi. Safar xodimlari uchun mazkur maftunkor bo'lishi yoshiga, salomatiga, diniga, e'tiqodiga, shaxsiy qiziqishlariga mos kelishi kerak. Shuning uchun firma ko'p hollarda o'z ishini potensial mijozlarini kuzatish orqali olib boradi. AQShda rag'batlantiruvchi safarlar uyushtirishda ancha taniqli bo'lgan turistik firmalar McDonald's Travel Company, Maritz Travel Company, Top Value Enterprises korxonalari eng salmoqli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Bugungi beradigan ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi darslarda uchrashguncha deb qolaman.